Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Rasmiy xabar: Husniddin Aliqulov Rizespor a'zosi. Turkiyaning Rizespor klubi O'zbekiston terma jamoasi va Nasaf himoyachisi Husniddin Aliqulov transferini e'lon qildi. 24 yoshli futbolchi yashil ko'klar bilan 3+1 ko'rishnaga shartnomani imzoladi. Husniddin Aliqulovga xush kelibsan deymiz va omad tilaymiz, deyiladi Turkiya klubi rasmiy xabarida. Ma'lumot o'rnida Rizespor Rizi shahri jamoasi bo'lib 2020-2023 yilgi mavsum Turkiya Super Ligasida ishtirok etadi. Uy o'yinlarini 15 ming tomoshabinga mo'ljallangan Yeniriz Şehir stadionida o'tkazadi. Avvalroq Aliqulov shartnoma imzolash uchun Turkiyaga yetib borgani ma'lum qilingan edi, lekin undan oldin esa saytimiz orqali uning legionerga aylanayotgani haqida birinchilardan bo'lib xabar bergan edik. Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Premier Liga klubi nega aynan o'zbek legendini transfer qilganini ochiqladi. Paxtakor va O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumkor futbolchisi Abbosbek Fayzullayevning Rossiya Premier Ligasida ishtirok etib kelayotgan CSKA transfer rasman e'lon qilingandan keyin mutaxassislar o'z fikr-mulohazalarini bildira boshladi. Moskvaning CSKA klubi 4 avgust kuni Paxtakordan 19 yoshli Abbosbek Fayzullayevni transfer qilgani haqida rasmiy ma'lumot tarqatildi. CSKA bosh direktori Roman Babayev nega klub rahbariyati aynan o'zbekistonlik futbolchi Abbosbek Fayzullayevni transfer qilganini quyidagicha izohlaydi. Juda iste'dodli futbolchini shartnomada ko'rsatilgan qulay narxda sotib olish opsiya orqali transfer qilish imkoniyati paydo bo'lgan edi. Biz bu imkoniyatdan foydalanib qolishga qaror qildik. Bizning nazarimizda Fayzullayevning kelajagi porloq va yanada o'sishi uchun katta salohiyatga ega, dedi Roman Babayev. Moskvaning CSKA klubi sport direktori Andrey Marsesyan ham paxtakor hamda O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumkor futbolchisining transferi bo'yicha o'z fikrlari va qarashlarini ma'lum qildi. Bu CSKA'ning Abbosbek Fayzullayevni rivojlantirish bo'yicha alohida loyihasi bo'ladi. Biz bu urinishlarimiz vaqt kelib samara berishiga aminmiz. Abbosbek yuqori saviyali o'yinchiga aylana oladi va kelajakda jamoamiz muxlislarini xursand qiladi, dedi Andrey Marsesyan. Ma'lumotlarga qaraganda, Paxtakor rahbariyati mavsumning qizg'in pallasida yetakchi o'yinchisi hisoblangan Abbosbek Fayzullayevni CSKA'ga qo'yib borishni istamagan, biroq futbolchi uning agenti va CSKA mutasaddilari shartnomada o'yinchini 500 ming yevroga sotib olish mumkinligi belgilangan banddan foydalangan. Oqibatda Toshkent shahri klubi o'z tarbiyalanuvchisini Rossiya Premier Ligasi jamoasiga jo'natishga to'g'ri keldi. Rossiya matbuoti Paxtakor bosh direktori Dmitriy Absmanning Fayzullayev transfer bo'yicha munosabatini keltirmoqda. CSKA'da Abbosni rasman tanishtirishdi. Biz esa hozir transferni rasmiylashtirishga harakat qilyapmiz. Transfer uchun pulni transfer huquqini faollashtirish orqali futbolchining o'zi o'tkazsa kerak. Shartnoma bu borada 500 ming yevro miqdordagi summa ko'rsatilgan. Klubdan pul kelib tushgani yo'q. CSKA jiddiy klub. Shuning uchun ham pul ko'chirish bo'yicha hech qanday tushunmovchilik bo'lmasa kerak, dedi Dmitriy Absman. Eslatib o'tamiz, CSKA rahbariyati 19 yoshli Abbosbek Fayzullayev bilan 2026 yilning yarmigacha shartnoma imzoladi. Tomonlar o'zaro kelishuviga ko'ra hamkorlikni yana 1 yilga uzaytirish imkoniga ega ekani belgilangan. O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi yangi klubida 21 raqam ostida to'p tepadi. Eldor Shomurodov 30 yillik formada o'ynaydi. Kaliari jamoasi italiyalik mashhur murabbiy Claudio Ranieri qo'l ostida yana Italiya seriyasiga qaytib chiqdi. Hozir jamoa yuqori divizion o'yinlariga puxta tayyorgarlik ko'rmoqda. Klub rahbariyati tarkibni kuchaytirish maqsadida bir necha transferlarni amalga oshirdi. Xususan bosh murabbiy talabi bilan Romadan Eldor Shomurodov olib kelindi. Kaliari mutasaddilari jamoa futbolchilari yangi mavsumda foydalanadigan formani taqdim etdi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, sardiniyaliklar yangi mavsumda 30 yil oldingi futbolkalarda ishlatilgan naqsh shakllar tushirilgan formada to'p tepadi. Bu xabarni klub matbuot
xizmati ham tasdiqladi. Kaliari tarixida 1993-1994-yilgi mavsum alohida ahamiyat kasb etadi. O'sha mavsumni jamoa muvaffaqiyatli o'tkazib, UEFA kubogining yarim finalgacha yetib borganda. 30 yil muqaddam Kaliari nufuzli musobaqaning chorak finalida Juventusni mag'lubiyatga uchratgan edi, biroq yarim final bahsida bo'lajak chempion Inter futbolchilari Kaliarini to'xtatib qolgan. Sardiniya klubi yangi mavsum ham jamoa uchun muvaffaqiyatli bo'lishiga umid qilyapti.